Assalomu alaykum. Bizni tanlaganlar. Yoshlarda faqat navqironlik nafasi, xursandchilik harorati borligini anglaganlar. Osh bo'lsin dasturini tomosha qila turib, o'zingizga o'zingiz sog'lom taom totish sirlarini hadiya qilasiz. Qoqilmay, yiqilmay yurasiz. Keksalik ko'chasining ravshan yo'lidan. Sihatingiz esa suv ichmaydi, kasalliklarning qo'lidan. Bugun uchun tayyorlagan taomlarimizning barchasi o'tgan tabiblar tasdig'idan, ishtahasizman, quvvatsizman deganlar esa bosh ko'taradi yostig'idan. Siz faqat osh qoshig'ingizni tayyor qilib qo'ysangiz bo'ldi. Qolganini oshpazlarimiz etishadi muhayyo. Ovqatlarimizning orasi esa sizni etadi mahliyo. Siz mehmon muxlislarimiz uchun mazasi parvardidek totli taomlarni ilinish qarorida oshiqdik. Toshkent viloyatining Parkent tumanidagi So'qoq qishlog'ining didoriga. Ko'zga darmon so'lim manzara, chehraga shifo yoqimli shaboda. Quloqqa xush keladigan sayroqlar xirgoyisi. Oqar suvining salqini, sharsharaning shovqini aylansin dedik-da, tanu joningiz madoriga. Bu sayohatni uyushtirib, zab qilibsiz. Boshimiz ko'kka yetdi, xush kelibsiz deya bizni choyxonadagi oshpazlarning kattasi, o'choq boshining otasi Mirsodiq aka Mirahmedov quvonib qarshi oldilar. Oshxona ostonasidan oshib qarasak, ilik sho'rva qozonda qaynayapti. Oshpaz akamiz xo'roz hali qichqirmagan edi. Bu malhamjon suyuq oshni hozirlashga kirishganimda allaqachon olovim miltirab, sho'rvam imillab qaynayotgandi. Quyosh bilan ko'rishganimda deydilar. Ilik sho'rva ichida liq-liq ilik, dumba go'shtni opichlab olgan qo'y go'shti suyaklaridan tayyorlanadi. Saharlab sho'rvani qaynatishga qo'yish shart. Maromida, tobida pishishi uchun qaynaydi-da soatlar. Sho'rva ishidan ortib Mirsodiq aka chaqqon oshpaz bo'lib, qora qo'rg'onida kaboblarni ham qo'yibdilar saflab. So'qoqlik qadirdonlarimizning mehmonga mehri balandda. Quyosh bolishidan bosh ko'tarmasdan quyuq suyuqni hozirlab mehmonni sog'inadilar. Ketaman deb mehmon kovushini qidirsa, arazlab og'rinadilar. Shu top atrofni ishtaha qitqilar ilik sho'rva isi. Kaboblarni pishirayotgan cho'g nafasi tutib ketdi. Bay bay bay, rohat. Oshpazimiz Mirsodiq aka ilik sho'rvani, kabobni shakarobga qo'shib yeyish kerak deb achchiq chuchuk hozirlab bermoqchilar. Keyin sizlarmish, ikkov ovqat. Jazirama javlon urayotgan kunlarda, ya'ni havo harorati haddidan oshgan paytlarda shakarobni ko'ngil tusaydi. Tanu jon issiq iskanjasida qolib, salqinni qo'msaydi. Shakarobga kerak masalliqlarning bari salqinni sovg'a qiladi. Tarkibida bordir qudug'i. Faqat qalampir va ko'katlar eng qurug'i. Bodringning ichi bamisoli daryo. Pomidorda ham alvon sharbat muhayyo. Piyozda ham suv bor. Oshpaz akamizga epchillik ekan dasyor. Mirsodiq aka, oshpazlik hunaridan hurmat topaman degan insonning qo'li chaqqon, ko'zi o'tkir bo'lishi kerak. Chaqqon bo'lish ishni chala qilish, betartib bitirish degani emas. Oqil epchil, uddaburon chaqqon bo'lish lozim. Shunda o'choq boshidan baraka uchmaydi, qozon qoshidan xo'randa qochmaydi deydilar. Rostdan ham xo'randalarning birining tabi tantiq, birining vaqti ziq, birining ishtahasi injiqdir. Har xo'randadan olqish oqqandini olish emasdir, oson ish. Shakarob tayyorlash jarayonlarini sharhlashga ko'p urg'u bermayapmiz. Sizga masalliqlarni to'g'rashdagi ketma-ketlik ham yaxshi tanish. Pomidor qiltiriq parrak qilib bo'laklanadi. Bodring esa bo'ladi, pakana parrak. Tanlagan piyozingiz achchiq chiqdimi? Achchiqlanmang. Bu shifosining ko'pligidan darak. Ko'katlar bor taomlar ko'rkam. Ovqatingizga ko'p qo'shmadingizmi? Bilingki, taomdagi malham bo'ldi bir kam. Achchiq chuchuk salatini qalampir qo'shib yesangiz bormi? Shuda shakarobning rohati. O'zi achchiq mazani xushlaysizmi? Garimdori ta'mini totishga bormi tilingizning toqati?
Qalampirning achchig'i tilni chimchilaydi da, o'yib-o'yib nomus sovuq xastaliklardan uzoq yurar ekanmiz. Garimdorni yesak, to'yib-to'yib. Shakaroblar tayyor bo'ldi. Mirsodiq aka, endi ilik sho'rvani suzing. Kabob ham taltaysin tovoq kaftida. Qovjirab qolmasin, turaverib qoradagi cho'g'ining taftida. Bizning odamlar choy suyar, choy sevar. Har ovqat mahali faqat choy deyar. O'sha har tomosha qilganimizda suyunib-suyunib ko'radigan qadrdon filmimiz. Suyunchidagi Naziraning gapi. Choy-choy, namuncha ko'p choy ichadi bularda, bor edi haqiqat. Choy ichish masalasidagi me'yorga hamisha qilish kerak diqqat. Ovqat suzilgan kosa oldida choy to'la piyolaning turishi bu choyxo'r xo'randaning kamqonlik bilan ko'rishishi demakdir deya takrorlashdan tolmaymiz, to'xtamaymiz. Bu muhim eslatmamizning yoniga esa yana bir kerakli ma'lumotni qo'shib qo'ymoqchimiz. Faqat yangi damlangan choyni iching. Issig'i qochgan, qaynoq tutuni tugunini tugib ketgan choydan xoplasangiz, oshqozonning eti uvishib, devorlari ketargan dars. Oshqozonga qo'shni tana a'zolarimiz ham sovqatib qilarkan aras. Bu to'g'ri gap emasdir, o'ylab topilgan faras. Quyosh quchoq ochadigan yerda tug'ilganimizgami issiqqa ixlosimiz balandda. Lekin qishning ham qorning ham sovug'i kerak. Faqat choyning sovug'i emas, uni namlab olish kerak. Yana bir yo'li bor. Guruch ezilib ketmasligi uchun uni biroz yog'ga mushtoq quruq tovada qovurib olish kerak. Osh bo'lsin-da yaponcha turibni rosa maqtashdi. Meni unutishdi deya o'zimizning turib arazlab qolmasini. Yana obdon yetilsa ham yer tagidan tashqariga chiqmayman deb dehqon otalarni xunob qilmasini. Bilamiz, masta va masalliqlar orasida bizning turib yo'qdir. Lekin bir ikki maqtov aytib olsak bo'ladi. Yo'talganga shifo tilaydigan, uyqusini unutganga orom ilanadigan to'lachaning vaznini o'rtacha qiladigan o'zimizning turib ham bor bo'lsa, hosili mol bo'lsin. Daykonni sovutkichingiz sandig'ida saqlang. Uni yelim xaltaga soling. Faqat xaltaning bir nechta joyidan darcha ochib qo'yish esdan chiqmasin. Shu teshikdan nafas olib, daykon yangidek turadi. 2-3 hafta taxtakachingizda taltayib, qozoningizda yayrab yuradi. Turimizda sizga shirin ovqat pishirish sirlarini aytamiz. Shu bahona qozon boshda asqotadigan bilimlaringizni boyitamiz. Bugungi gapimiz to'g'rash ishini to'g'ri bajaring deya boshlanadi. Ya'ni taxtakach kaftida turgan ovqat masalliqlarini, ayniqsa sabzavotlarni bir xil katta kichiklikda bo'laklang demoqchimiz. Hayron bo'lyapsizmi? Bu yoq qiziq bo'ldi-ku. Lazzatli taom tayyorlash uchun sabzi, kartoshka, piyozning qanday to'g'ralishi nima uchun kerak? Ovqat masalliqlarini ayamasak, eng muhimi go'shtni sanamasak bo'ldi-ku dersiz. Bu xato. Agar siz kartoshka, piyozni har xil o'lchamda to'g'rasangiz, biri xom, biri taom bo'ladi. Keyin yopishgan, yopishmagan ovqat yersiz. Oshpazlik maktablarida birinchi navbatda to'g'rash ishini tartib bilan bir tekisda bajarish o'rgatiladi. Masalan, ovqatga sabzini mayda katak qilib to'g'rashingiz kerak. Siz sabzining yarmini jajji katak, yarmini esa yirik katak qilib to'g'radingiz. Bu nima degani? Endi sabzilarning yarmi eziladi, yarmi esa pishadi chala. O'z-o'zidan taomingiz maslava bo'lsa, bo'lib qoladi atala. Soqoq havosi shu qadar so'lim, shu qadar yoqimliki, bo'g'ilgan ishtaha ochiladi. Odam o'z-o'zidan quvonadi, suyunadi, atrofga kulgulari sochiladi. Mirsodiq akaga taomlar uchun tashakkur. Xo'p va ko'p mehmon bo'ldik. Ovqatlar qator-qator yeb oldik, rosa to'yib qoldik desak, ha yo'q. Bizning choyxonaga kelgan mehmonlarning hammasi yaqindagina qassob qo'lidan olingan, yangi soyilgan qo'y go'shtidan hozirlangan jizni, qozon kabobni yemay qaytmaydi ortiga, minmaydi ulov otiga dedilar.
Yo'q, shart emas, avora bo'lmang, xijolat bo'lmang deyishimizga parvo qilmang. Soqoqchi jiz va qozon kebobga unnab ketdilar. Jiz uchun go'sht va piyozning o'zini to'g'rar ekanlar. Avvaldan qora mag'iz qozonni olib ixtiyoriga topshirib, keyin jizni jazlar ekanlar. Qozonga yog'ni tashirib. Jiz ovqati xop qiziq taomda. Nomiga yarasha go'shti jiz, piyozi biz, ya'ni ikki masallig'i jiz biz qilib jazlanadi. Hayana biroz tuzlanadi. Bo'ldi, qarabsizki, quvvati jon ovqat dasturxonda. Qorin to'q bo'lsa ham ishtahi ishchan bo'lib ketadi. Bu taomga ko'z tushgan onda. Endi Mirsodiq akaning ikkinchi qozonida qozon kebob pishadi. Qozon kebob masalliqlari barchamizga yaxshi tanish bo'lgani uchun go'shtni to'g'rash ishini, kartoshkani archish jarayonini kuzatmadik. Bu tasvirlarni oynay jahoningizdan siz tomon uzatmadik. Oshpaz akamizning ta'riflashlaricha ular pishirgan qozon kebobni peshin mahali yeb olsangiz, ertaga peshingacha ovqat haqida o'ylamas ekansiz. Rosa to'q tutar ekanda, faqat choy ichar ekansiz. Piyolaga toqat qilmay, kosa kosa. Choynak egili bo'larmish belangi. Qozon kebob masalliqlarining rangida bo'lishi kerakdir zangi. Ya'ni qizartirib qovrasizda qozon kebobning kartoshkasi, go'shti, dumbasini. Keyin arang-arang bo'y ko'rsatayotgan otashga, ya'ni past olov ixtiyoriga topshirasiz masalliqlarning hammasini. Mirsodiq aka bir ko'ngil imoratini ziyorat qilsa, ya'ni bir yaxshi mehmonga shirin zabon mezbon bo'lib, totli taomlardan mukofot bersak, dil nurga, o'choq boshimiz barakaga, dasturxonimiz fayzu tarovatga to'ladi lim-lim. Oltin emas, olqish olish kerak. Tilni muloyim, fe'lni qilib halim-halim deydilar. Bari haq gap, bari bir yaxshilik yaxshida. Bizning el odamlari shunday, mehmonga fidodir joni, mehmon o'yida qaynaydi, hatto qozoni. Soqoqlik qadrdonlarimizning barchalariga cheksiz tashakkurimizni aytamiz. Soqoq qishlog'idagi odamgarchilikni odat qilgan odamlari, xonadoningizdan faqat xursandchilik xirgoyisi, quvonch qo'shig'i eshitilsin, yangrasin. O'choq boshingiz to'y oshidan bo'shamasin. Qalbingizda tomchidek ham tashvish yashamasin. Siz mehmon muxlislarimizga ham ajoyib tilaklarni ilinmoqchimiz. Ilik sho'rvaning issig'idek istarangiz issiq bo'laversin. Kebobni pishirgan cho'g'dek mehringiz qaynoq yuraversin. Shakarobdek shirin so'zingiz, mastavadek totli muomlangiz mador bo'lsin. Tanishga ham, begonaga ham. Endi jizu qozon kebobni bir damlikda, birgalikda ko'ramiz baham. Osh bo'lsin. Osh bo'lsinning oshlarida ko'rgan ko'zni quvnatadigan tarovat, yegan og'izni shirador etadigan shira bordir. Taomlarimizdagi tarovatning muallifi oshpazlarimizdir. Lekin shiraning asoschisi ham ular. Ammo siz mehmon muxlislarimizning mehr-muhabbati sabab bizdagi shirin tamga baraka kiradi. Bugun ko'rganlaringiz, tayyorlashni dilga tutganlaringiz osh bo'lsin. Unutmang, yoshlar telekanaldagi navqironlik nafasi qaddingizning ham, qalbingizning ham qarishiga aslo yo'l qo'ymaydi. Demak, bizdan uzoqlashmaysiz. Biz sizni yuragimizga yaqin olib, yaxshi ko'ramiz.